Ajoyibda. Qanaqadir go'g'ida toshqib gapirib olgim kelib ketadi-yu. Mana bu joyga to'g'ri kelmaydi odobiga. Lekin xonada bo'lsa gapirib urardim omadi to'g'riga shunday bolalarga. Ajoyib gaplar bolalarga. Hayron qolasiz bu qanday bu erkaklar bular. Sal mish yerda o'tirgan bolalar hamda o'rtoqlarga bir o'g'il bolalarga ham tushuntiraylik. Biz bu shim kiyyapmiz, bu lozim emasmi? Mana kepka mana ro'mol emas bu. Sal bir o'g'il bolaga o'xshagin sal. Shunaqangi bolalar ham ko'payib ketdi-da bir bachkana, bir dorda tayidan qochgan deydi bizda haligi. Bilmayman endi bitta Namangan, Qo'qon, Antambatdan kelib o'tiribsizlar. Sizlarda nima bo'lsa, kelib qo'yash dorda tayidan qochgan nima qilasan uni deydi. Bu degani hamma yomon sifat shunda bor degan. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammallik. Qitmirda, hozir Telegramlarda ko'ryapsizlar. Gruppalar bor masalan, qanaqa nimadir sotadi, oladi, bir narsalar o'sha gruppaga, ayollar gruppasiga bir hepimga o'xshab bolalar qo'shilib olgan. Hayron qolasiz-da, bu shunaqangi bolalarni biladigan o'rtoqlar mana masalan chetda bo'lishimiz mumkin-da, shuni o'rtoqchilikda yig'ishtiring shunday bolalar. Chunki o'shunaqangi bolalarni shunaqangi ishlari juda katta mojarolarga kelishmovchiliklarga sabab bo'lyapti. Hatto shu sabablar bo'lib qaysidir kimdirlar hech kimdan maslahat qilmasdan oilasini buzadigan darajaga olib boryapti yigitlar. Masalan, misol deylik, ayoliga bittasi telefon qilgan, yo adashib tushgan, yo bilib tergan, u olgan, yaxshimisiz, tuzingmi, 30 sekund, 40 sekund gaplashgan endi. To u anu razildi kimligini bilgingacha. Telefon tekshirgan, chiqyapti, qilyapti hali nomerga, erkak kishi olyapti. Shun bilan taloq bo'ldi, oila buzilib ketyapti. Diyanlarni ammalar, ammalarga munosabat, bu degani amma xola, tog'a amakilarga bo'lgan munosabatlar haqida gapirsangiz. Sabab ammalarni xor qilishyapti, unga kulishib, o'z akalari ham tillarining gapiga kirib, xotinining gapiga kirib, opasi, singlisi, ammasi, xolasi, tog'asi bilan teskari bo'lib ketayotgan qo'shtirnoq ichidagi o'zi ro'mol o'rash kerak bo'lgan erkaklar haqida ekan bu. Chunki xotinning gapiga odam kim u? Erkak emas-da u. Endi bundaylarga gap ham hayp-ku, endi aytib qo'yamiz, endi xotiningizga gapiga kirmang, agar shetda o'tirgan bo'lsangiz. Bu mutlaq degani emas. Shu oilani buzish, qarindosh urug'chilikni buzayotgan sohalarda xotiningizga gapiga kirmaslik kerak.